Assalomu alaykum. Sevimli telekanalida bizning faxrimiz bolalar intellektual shousi. Yurtimizda o'z iqtidori va iste'dodi ila katta-katta marralarni zabt etib kelayotgan yoshlarimiz juda ham ko'p. Biz mana shunday faxrimizga aylangan yoshlarimizni aniqlashda davom etamiz. Bugun ham studiyamizga respublikamizning turli xil hududlaridan bolajonlarimiz tashrif buyurishgan. Shunday ekan, ularni navbati bilan studiyamizga taklif etishni boshlaymiz. Demak, birinchi ishtirokchimiz Toshkent viloyati Qibray tumani 29-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi Abdumavlonova Dilnuraxon, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bizning faxrimiz intellektual shousi tobora qizim pallaga kirib bormoqda. Dilnura, maktabda qaysi fanlarni ko'proq yaxshi bilasiz? Tarix va biologiya. Ha, bizda tarix va biologiya fanlaridan hozir savollar bo'ladi. Ancha qiynalmaysizmi? Yo'q. Mayli, omad sizga. Ikkinchi ishtirokchimiz Buxoro viloyati G'ijduvon tumani 18-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi Faxriddinov Komronbek. Komronbek, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Hayajonlanmayapsizmi? Yo'q, hayajonlanganim yo'q. Qayerdan keldingiz? Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida. Ha, juda ham yaxshi. Marhamat, sizni kuzatib qolamiz. Omad. Toshkent shahri Uchtepa tumani 296-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi To'rayeva Nilufarxon. Nilufarxon, kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Hayajonlanmayapsizmi? Yo'q. Birinchi o'rinni olaman deb o'ylaysizmi? Ha. Marhamat, omad. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani 37-chi maktabni 5-chi sinf o'quvchisi Jo'raboyeva Shahinaxon. Shahina, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Qayerdan keldingiz? Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan. Birinchi o'rinni olaman deb o'ylaysizmi? O'ylayman. Bo'ldi, sizga omad tilab qolamiz. Marhamat. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani 16-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi Husanov Bahodir. Bahodir, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Hayajonlanmayapsizmi? Yo'q. Kayfiyatlar qalay? A'lo darajada. Qaysi niyatlarda keldingiz? Birinchi o'rin niyatda keldim. Bo'ldi, sizga omad tilab qolamiz. Marhamat. Surxondaryo viloyati Termiz shahri 10-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi Abdukarimov Abdukarim. Abdukarim, qaysi fanlarda ko'proq yaxshi o'qiysiz? Tarix va adabiyot fanlaridan. Ha, tarix va adabiyot fanlarida bizda savollar bor. Menimcha qiynalmasangiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Marhamat, sizga omad tilab qolamiz. Jizzax viloyati Arnasoy tumani 14-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi Abdug'ofurov Jahongir. Jahongir, hayajonlanmayapsizmi? Yo'q. Qayerdan keldingiz? Jizzax viloyati Arnasoy tumanidan. Ha, bo'lmasa sizga omad tilab qolamiz. Xo'p, hayajonlanmang. Qani, marhamat. Toshkent shahri Sergeli tumani 317-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining 5-chi sinf o'quvchisi Mamatqulova Mahliyoxon. Mahliyo, charchab qolmaysizmi yo'llarda? Yo'q. Ko'chadagi sparkni ko'rdingizmi? Ko'rdim. Yutib olaman deb o'ylaysizmi? Albatta. Bo'lsa sizga omad tilaymiz. Marhamat. Sirdaryo viloyati Sardoba tumani 9-chi maktabning 5-chi sinf o'quvchisi Sulaymonova Gulsanamxon. Gulsanam, qayerdan keldingiz? Sirdaryo viloyati Sardoba tumanidan keldim. Charchab qolmadingizmi yo'llarda? Yo'q. Kayfiyatlar qalay? A'lo darajada. Bo'lmasa sizga omad tilaymiz. Marhamat. Toshkent shahri Chilonzor tumani 131-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining 5-chi sinf o'quvchisi Usmonova Munirahon. Munira, qaysi fanlardan yaxshi o'qiysiz? Ingliz tili va adabiyot fanlaridan. Ha, demak, ingliz tili va adabiyot fanlarida qiynalmas ekansiz. Spark yutib olaman deb o'ylaysizmi? Ha. Marhamat, omad sizga. Hurmatli bolajonlar, xabaringizlar bor, bizda super finalda Spark avtomobili o'ynalmoqda. Ko'proq kitob o'qing va super finalda Spark avtomobilini yutib oling. Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Yaxshi yetib keldingizmi? Ha. Kayfiyatlar a'lomi? A'lo. Ko'rsatuvimiz 3 bosqichdan iborat va hozir sizlarga birinchi bosqich shartlarini aytib o'tmoqchiman. Tayyormisiz? Tayyor.
Birinchi bosqichda sizga 10 test savoli beriladi. Savollar maktab darsliklari va bolalar ensiklopediyasidagi ma'lumotlarga asoslanib tayyorlangan. Har bir test savoliga 4 javob bo'ladi. Bu savollar javobi bilan mana shu monitorda aks etadi. Qo'lingizdagi oq qog'ozga to'g'ri deb hisoblagan javobingizni belgilaysiz. To'g'ri javoblar soniga qarab 5 nafar o'quvchi ikkinchi bosqichga o'tadi. Tushundingizmi? Demak, boshlaymiz. Toj Mahal qachon qurib bitkazilgan? A javob 1675-yilda, B javob 1625-yilda, C javob 1653-yilda, D javob 1705-yilda. Bolajonlar, agarda to'g'ri javobni belgilab olgan bo'lsangiz, navbatdagi savolni e'tiboringizga havola etaman. Quyosh yuzasidagi harorat salkam necha gradus? A javob +7500 gradus, B javob +3000 gradus, C javob +6000 gradus, D javob +5000 gradus. Javoblarni yozib bo'ldingiz. Demak, navbatdagi savolga diqqat bilan quloq tutasiz. Ichan qalada nechta noyob tarixiy me'moriy obida joylashgan? A javob 38 ta, B javob 54 ta, C javob 86 ta, D javob 48 ta. To'g'ri javoblarni belgilab olgan bo'lsangiz, navbatdagi savolni o'qib eshittirmoqchiman. Mashhur Oxford universiteti qaysi mamlakatda joylashgan? A javob Amerikada, B javob Italiyada, C javob Buyuk Britaniyada, D javob Germaniyada. Bolajonlar, keling hozir o'zingizdagi mavjud javoblar qanchalik to'g'ri ekanligini tekshirib ko'ramiz. Kim qanday javob berdi mana shu savolga? Dilnuraxon, siz mana shu savolga qaysi javobni to'g'ri deb topdingiz? C, Buyuk Britaniya. Dilnuraxon, sizni tabriklaymiz. Javobingiz juda ham to'g'ri. Boshqa o'quvchilarimizga bizning iltimosimiz bor. Hozirgi javob to'g'ri ekanligini bilganingizdan so'ng qog'ozdagi javobingizni o'zgartirishga aslo harakat qilmang, chunki qog'ozga qandaydir bir ma'noda to'g'rilashlar kiritilsa, biz uni to'g'ri javob deb qabul qila olmaymiz. Shunday ekan, o'zgartirishlar kiritilmaydi. O'zingizdagi mavjud javoblar qoladi. Biz dastur so'ngida albatta o'z xulosalarimizni aytib o'tamiz. Demak, navbatda savolni ham diqqat bilan tinglaysiz. Do'konda 2 tonna 150 kg un bor edi. Uning 720 kg sotilganidan keyin do'konda qancha un qoldi? A javob 1524 kg, B javob 985 kg, C javob 1430 kg, D javob 1345 kg. Bolajonlar, e'tiboringizga navbatdagi savolni o'qib eshittiraman. Anvar Obidjonning bolalarga atalgan ilk komediyasi qanday nomlanadi? A javob Qo'ng'iroqli yolg'onchi, B javob Alamazon, C javob Ona yer, D javob Sariq devni minib. Demak, bu savolga ham javobni yozib bo'ldingiz. Bizda 7-chi savol. Ottava shahri qaysi davlatning poytaxti hisoblanadi? A javob Germaniyaning, B javob Shvetsariyaning, C javob Italiyaning, D javob Kanadaning. Qadrli bolajonlar, demak, 8-chi savolni e'tiboringizga o'qib eshittiraman. Shashmaqom necha qismdan iborat? A javob 7 qismdan, B javob 6 qismdan, C javob 4 qismdan, D javob 2 qismdan. Bolajonlar, aynan mana shu savolga kim qanday javob berdi? Birinchi bo'lib siz qo'l ko'tardingiz. Shahinaxon, siz mana shu savolga qaysi javobni to'g'ri deb hisoblaysiz? B javobini. B javobini. Demak, shashmaqom 6 qismdan iborat deb hisoblaysiz. Juda ham to'g'ri. Qadrli bolajonlar, sizda ham mana shunday to'g'ri javoblar oldingizga qo'yilgan qog'ozlarda aks etgan deb umid qilamiz va biz 9-chi savolga o'tamiz. Tower ko'prigi London shahrini kesib o'tuvchi qaysi daryo ustiga qurilgan? A javob Missuri daryosi, B javob Temza daryosi, C javob Colorado daryosi, D javob Lena daryosi.
Bolajonlar, va nihoyat so'nggi 10-savolni e'tiboringizga o'qib eshitiraman. Diqqat bilan tinglang. 1929-1939 yillarda yurtimizda qaysi alifbodan foydalanilgan? A javob lotin, B javob arab, C javob kiril, D javob to'g'ri javob yo'q. Qadrli bolajonlar, demak, birinchi bosqichda e'tiboringizga 10 ta savol havola etildi. Ushbu savollarga siz tomonidan berilgan javoblar qog'ozlaringizda aks etib turibdi. Bu javoblar qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini, ya'ni javoblaringiz natijasini bir necha daqiqalardan so'ng sizlarga aytamiz. Qadrli bolajonlar, demak, birinchi bosqichda sizga berilgan 10 ta savolga javoblaringizni qabul qilib olgan edik. Hozir biz aynan siz tomonidan berilgan mana shu javoblar natijasini sizga o'qib eshittirmoqchimiz. Demak, Mamatqulova va Mahliyoxon 3 ball, Sulaymonova va Gulsanamxon 5 ball, To'rayeva va Nilufarxon 5 ball, Jo'raboyeva va Shahinaxon 5 ball, Usmonova va Munirahon 5 ball. Husanov Bahodir 6 ball. Bahodir, biz sizni tabriklaymiz. Siz keyingi bosqichga o'tdingiz. Abdug'afurov Jahongir 6 ball. Sizni ham tabriklaymiz. Siz ham keyingi bosqichga o'tdingiz. Abdukarimov Abdukarim. Sizni ham tabriklaymiz. Sizda 8 ball va siz ham keyingi bosqichga o'tdingiz. Fahriddinov Komronbek. Sizni ham tabriklaymiz. Sizda ham 8 ball va siz ham keyingi bosqichda ishtirok etasiz. Abdumavlonova Dilnuraxon. Sizni ham chin yurakdan tabriklaymiz. Birinchi bosqichda eng ko'p ballni siz qo'lga kiritdingiz, ya'ni 9 ball. Tabriklaymiz Dilnuraxonni. Birinchi bosqichda kam ball to'plagan bolajonlarimiz bilan biz hozircha xayrlashamiz, lekin sizda imkoniyat bor. Kelasi dasturlarimizda yana ishtirok etib, o'z bilimingizni sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Sizga katta rahmat, omad tilab qolamiz. Qadrli o'quvchilar, sizlarni ikkinchi bosqichga o'tganingiz bilan tabriklayman va ikkinchi bosqich shartlari bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Tayyormisiz? Ha. Qadrli bolajonlar, demak, ikkinchi bosqichda hozir monitorda mana ko'rib turganingizdek maktab darsligiga kiritilgan 8 ta fan nomi ko'rsatilgan va aynan birinchi bosqichda eng katta balni qo'lga kiritgan Dilnuraxon. Siz mana shu fanlar ichidan birortasini tanlab berasiz va o'sha fan bo'yicha beriladigan savollarga bir daqiqa ichida tezkorlik bilan javob berishingiz kerak bo'ladi. Shart tushunarlimi? Ha. Savollarga eng ko'p to'g'ri javob bergan 3 nafar o'quvchi keyingi bosqichimizga o'tadi. Tushunarli bo'lsa, boshlaymiz. Demak, Dilnuraxon, siz qaysi fanni tanlaysiz? Adabiyot. Dilnuraxon, tayyor bo'lsangiz, demak, vaqt ketdi. Alisher Navoiy necha yoshida she'r yod olib, ko'plarni hayratga solgan? 4 yoshida. To'g'ri. Oybekning dastlabki to'plami qaysi nom bilan nechanchi yili chop etilgan? Tuyg'ular nomi bilan 1925-yil. Biroz xato ketdi yilida, 1926-yili. Mirtemir kim? Mirtemir bolalar shoiri. O'tkir Hoshimov qachondan she'r mashq qila boshlagan? 5-sinflikda. To'g'ri. Alisher Navoiy 1452-1457 yillarda dastlab qayerda yashagan? Hirotda. Noto'g'ri. Sabzavorda. Mirtemirning birinchi she'ri qanday nomlanadi? Kengiz. Tangurim ovozi edi. O'zbek romanchiligida chuqur iz qoldirgan Navoiy romanining muallifi? Oybek. To'g'ri. Zahiriddin Muhammad Bobur necha yoshida taxtga o'tirgan? 14 yoshida. Noto'g'ri, 12 yoshida. Dilnuraxon, sizga berilgan vaqt tugadi. Demak, navbat Fahriddinov Kamronbekka. Siz qaysi fanni tanlaysiz? Matematika. Matematika fani. Kamronbek, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Vaqt ketdi. Arab raqamlari kimlardan o'zlashtirilgan? Hindlardan. Juda ham to'g'ri. 3 xonali eng katta songa 3 xonali eng kichik sonni qo'shsak, natija nechiga teng bo'ladi? 1099.
Juda ham to'g'ri. Ishni bajarishga ketgan vaqt qanday yo'l bilan aniqlanadi? Tengiz. Yopiq siniq chiziq nima? Tengiz. Tekislikda yotgan ixtiyoriy 2A va B nuqtalardan nechta to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin? Bitta. To'g'ri. Shaklni necha birlik kvadrat bilan qoplash mumkinligini topadigan bo'lsak, biz nimani aniqlagan bo'lamiz? Tengiz. Bir-biriga qo'shiluvchi sonlar qanday nomlanadi? Qo'shiluvchi. Juda ham to'g'ri. Uchburchak bir chiziqda yotmaydigan nechta nuqtani tutashtirishdan hosil bo'ladi? 2ta. Noto'g'ri, 3ta. 45 tonnayu 300 kilogrammni kilogrammga aylantiring. 45300. Noto'g'ri, 4800 kilogramm. Komronbek, vaqt tugadi. Demak, navbatdagi o'quvchimiz Abdukarimov Abdukarim. Siz qaysi fanni tanlaysiz? Tarix fani. Tarix fani. Demak, tarix fanidan sizga tezkor savollarni beraman. Bir daqiqa ichida zukkolik bilan, tezkorlik bilan javob berishga harakat qilasiz. Bizda vaqt ketdi. Olamning markazi quyosh ekanligini kim isbotlab berdi? Nikolay Kopernik. Juda ham to'g'ri. Turon deb ataluvchi teatr jamoasi kim tomonidan tuzilgan? Abdulla Avloniy. Juda ham to'g'ri. Yakka Mo'g'ul ulusi deb atalgan davlat qachon vujudga keldi? 1206-yilda. To'g'ri. 1959-1983 yillarda O'zbekiston Respublikasiga rahbarlik qilgan shaxs kim edi? Sharof Rashidov. Juda ham to'g'ri. Buxoro shahrining nomi qanday ma'noni anglatadi? Ezgulik shahri. Yo'q, noto'g'ri, Tangri jamoli. Ozodlik haykali og'irligi necha tonnani tashkil etadi? Keyingisi. Makedoniyalik Aleksandr Baxtriyani nechinchi yilda bosib oldi? Miloddan avval 329-yilda. Juda ham to'g'ri. Semiramida osma bog'lari qadimgi qaysi shaharda edi? Keyingisi. Najmiddin Kubro qaysi shahar mudofaasi paytida jon berdi? Urganch. Juda ham to'g'ri. 2-chi jahon urushi payti 1945-yilning 26-martida qahramonlarcha halok bo'lgan o'zbek general-mayori kim edi? Sardor Rahimov. Noto'g'ri. To'g'ri javob esa Sobir Rahimov. Abdukarim, shunga qaramasdan siz eng yaxshi natijani hozir qo'lga kiritib kelyapsiz. Tabriklaymiz. Endi esa navbat Abdug'afurov Jahongirga. Jahongir, siz monitorda ko'rsatilgan qaysi fanni tanlaysiz? Geografiya. Geografiya fani. Jahongir, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz, vaqt ketdi. Abu Rayhon Beruniy, Nosir Xisrovdan tashqari yana qaysi ajdodimiz dunyo xaritasini tuzgan? Kings. Indoneziyaning poytaxti qayer? Jakarta. O'zbekistondagi hududi eng kichik viloyat qaysi? Sadaryo. Noto'g'ri, Andijon viloyati. Yer yuzidagi eng katta ko'l? Tengiz. Eng chuqur ko'lchi? Kaspiy. Noto'g'ri, Baykal. Nosir Xisrov 7 yil davom etgan ikkita sayohatida qancha yo'lni bosib o'tgan? Tengiz. Nima yer yuzini samodan keladigan meteor jismlar quyoshning zararli ultra binafsha nurlaridan saqlaydi? Atmosfera. Juda ham to'g'ri. Surat ul Arz Yerning tasviri nomli kitob muallifi kim? Kings. Havodagi barcha suv bug'lari qaysi qatlamda? Naqa? Hozir gidrosfera. Noto'g'ri. Stratosfera. Kimlar qadimda yer yassi gumbasimon shaklda bo'lib, uning atrofini juda yirik daryo, okean o'rab turadi deb o'ylashgan? Abroham Beruniy. Noto'g'ri. Qadimgi yunonlar. Vaqt tugadi. Navbat Husanov Bahodirga. Bahodir, siz qaysi fanni tanlaysiz? Konstitutsiya. Konstitutsiya. Bahodir, tayyor bo'lsangiz, vaqt ketdi. Konstitutsiya so'zi qaysi tildan olingan? Arab. Yo'q, lotinchadan. O'zbekiston Respublikasida o'lim jazosi mavjudmi? Mavjud. Yo'q, taqiqlangan. Kimlar shaxsiy daxlsizlik huquqiga ega? Kengis. Har kim. Bepul umumiy o'rta ta'lim va boshlang'ich professional ta'lim olish kim tomonidan kafolatlanadi? Prezident. Yo'q, davlat tomonidan. Eski tahrirdagi konstitutsiyamiz necha modda va bo'limlardan iborat edi? 6 bo'lim, 26 bob, 128 moddadan bo'lim. Juda ham to'g'ri. Jamiyatning asosiy bo'g'ini nima? Kengis. O'zbekiston Respublikasida davlat boshqaruv tizimi qanday? Javob yo'q. Bahodir, sizga ajratilgan vaqt tugadi. Qadrli bolajonlar, 2-chi bosqichimiz ham nihoyasiga yetdi. Sizga berilgan tezkor savollarimizga yo'llangan javoblar natijasini bir necha daqiqalardan so'ng aytib o'tamiz. Qadrli teletomoshabinlar, sevimli telekanalida bizning faxrimiz bolalar intellektual shousi davom etadi. Qadrli bolajonlar, demak, 2-chi bosqich natijalari bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Husanov Bahodir 1 ball, Abdug'afurov Jahongir 2 ball,
Faxriddinov Kamronbek, siz 4 balni qo'lga kiritib, 3-chi bosqichga o'tdingiz. Tabriklaymiz. Abdumavlonova Dilnuraxon, siz 4 balni qo'lga kiritib, keyingi bosqichimizga o'tdingiz. Tabriklaymiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Abdukarimov Abdukarim. Siz 6 balni qo'lga kiritib, 3-chi bosqichga o'tdingiz. 2-chi bosqichdagi eng katta balni siz qo'lga kiritdingiz. Chin yurakdan tabriklaymiz. Jahongir Bahodir, aslo xafa bo'lmang. Sizda keyingi dasturlarimizda ham ishtirok etish imkoniyati bor. O'qish ishlaringizda omad tilab qolamiz. Salomat bo'ling. Abdukarim, Kamronbek, Dilnuraxon, sizlarni 3-chi bosqichga o'tganingiz bilan tabriklayman. Demak, qadrli bolajonlar, 3-chi bosqich sharti bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Final bosqichi uchun maktab darsliklari va umumiy bilimlarga asoslangan 15 ta savol tayyorlanadi. Savollar 3 toifaga ajratilib, ular ma'lum bir ball bilan baholanadi. O'quvchilar kattaroq ball to'plashlari uchun murakkabroq savolga javob berishlari kerak. Ekranda savollarning mavzusi va ballari ko'rsatiladi. Qadrli o'quvchilar, aniqlangan ketma-ketlik bo'yicha savollarga javob berasiz. Yakuniy ballar hisoblangach, ko'rsatuvning g'olibi aniqlanadi va superfinalga yo'l oladi. Barchangizga ma'lum, superfinalda g'olibimizga Spark avtomobili sovg'a qilinadi. Shunday ekan, 3-chi bosqichda ham sizlarga omad tilab qolaman. Demak, biz boshladik. 2-chi bosqichda eng yuqori natijani qo'lga kiritgan Abdukarimov Abdukarim. Siz qaysi fanni tanlaysiz? Tarix 2. Tarix 2. Abdukarim, tayyor bo'lsangiz, savolni o'qib eshitiraman. 1365-yil bo'lib o'tgan jang yurtimiz tarixiga qanday nom bilan kiritilgan? Loy jangi. Juda ham to'g'ri, siz 2 balni qo'lga kiritdingiz. Dilnuraxon, siz qaysi fanni tanlaysiz? Biologiya 3. Biologiya 3. Bakteriyalar qanday sharoitda zichlashib, qalin qobiq bilan o'ralib, spora hosil qiladi? Nam. Nam sharoit. Yo'q, noto'g'ri. Noqulay sharoitda. Kamronbek, demak, sizga navbat yetib keldi. Siz qaysi fanni tanlaysiz? Matematika 3. Matematika 3. Kamronbek, savolni o'qib eshitiraman. Jami bajarilgan ish miqdorini vaqtga bo'lish orqali biz nimani topishimiz mumkin? O'rta arifmetika. Yo'q, noto'g'ri. Mehnat unumdorligini. Abdukarim, marhamat, siz navbatdagi fanni tanlashingiz mumkin. Tarix 3. Tarix 3. Tayyor bo'lsangiz, savolni o'qib eshitiraman. Jaloliddin Manguberdi nechinchi yilgacha mo'g'ullarga qarshi tinim bilmay kurashdi? 1231-yilgacha. Juda ham to'g'ri, siz 3 balni qo'lga kiritdingiz. Dilnuraxon, marhamat, siz ham biror bir fanni tanlashingiz mumkin. Adabiyot 3. Adabiyot 3. Dilnuraxon, sizga navbatdagi savolni o'qib eshitiraman. Ezop masallari nomli kitobda qancha masal jamlangan? 6000 dan ortiq. Yo'q, noto'g'ri. 500 ga yaqin. Kamronbek, navbat sizniki. Demak, biror bir fanni tanlashingiz kerak bo'ladi. Matematika 2. Matematika 2. Kamronbek, tayyor bo'lsangiz, savolni o'qiyman. Burchakning bissektrisasi nima? Burchakni teng 2 ga bo'luvchi nur. Abdukarim, tanlaysiz biror bir fanni, marhamat. Sport 2. Sport 2. Savolni o'qiyman, diqqat bilan eshiting. Qisqa masofada yugurishda bu masofa qancha uzunlikni tashkil qiladi? 20 metr. Noto'g'ri, 60 metr. Dilnuraxon, siz ham tanlaysiz? Ona tili 3. Ona tili 3. Savolni o'qib eshitiraman. Shahar, singil, burun kabi so'zlarga egalik qo'shimchasi qo'shilsa, qanday tovush o'zgarish holati ro'y beradi? Tovush tushishi. Dilnuraxon, juda ham to'g'ri, siz 3 balni qo'lga kiritdingiz. Tabriklaymiz. Kamronbek, siz qaysi fanni tanlaysiz? Biologiya 3. Biologiya 3. Bakteriyalar yadrosi yo'qligiga ko'ra qanday organizm deyiladi? Bilmadim.
Prokaryot organizm. Abdukarim, marhamat, navbat sizniki. Tarix 3. Tarix 3. Amir Temur saroyiga kirgan Ispaniya elchisi kim edi? Javob yo'q. Javobingiz yo'q. Klaviho. Dilnuraxon, marhamat, navbat sizniki. Geografiya 3. Geografiya 3. Dilnuraxon, savolni diqqat bilan tinglaysiz. 1820-yilning yanvarida rus dengizchi sayyohlari Bellingshausen va Lazarev qayerni kashf etishgan? Shimoliy qutbni. Javobingiz noto'g'ri, Antarktida materigini. Navbat Kamronbekka, marhamat, qaysi fanni tanlaysiz? Matematika 1. Matematika 1. Kamronbek, savol shunday. Kvadrat perimetrini topish formulasini ayting. A ko'paytirilgan 4. Juda ham to'g'ri. Demak, siz 1 ballga ega bo'ldingiz. Aziz bolajonlar, demak, so'nggi hal qiluvchi savollarni e'tiboringizga havola etaman, ya'ni o'qib eshittiraman. Har doimgidek, Abdukarim, siz boshlab berasiz. Marhamat, qaysi fanni tanlaysiz? Tarix 2. Tarix 2. Fayzulla Xo'jayev Buxoroda qanday partiyaga a'zo bo'lgan? Yosh buxoroliklar. Juda ham to'g'ri. Sizni tabriklayman. Demak, siz 2 ballni qo'lga kiritdingiz. Navbat Dilnuraxon, sizga qaysi fanni tanlaysiz? Ona tili 3. Ona tili 3. Savolni diqqat bilan eshiting. K tovushi bilan tugagan so'zlarga egalik qo'shimchasi qo'shilganda qanday o'zgarish kuzatiladi? Tovush o'zgarishi. Dinuraxon, qisman to'g'ri javob berdingiz. Aslida to'liq javob so'z oxiridagi k tovushi g ga almashadi. Shu uchun ham sizga 1.5 ball taqdim etamiz. Navbat Kamronbek, sizga qaysi fanni tanlaysiz? Tarix 1. Tarix 1. Kamronbek, demak, savolni diqqat bilan tinglaysiz. Amir Temur necha yoshida otasining butun mulkini o'zi mustaqil boshqara boshladi? 20 yoshida. Noto'g'ri javob. To'g'ri javob 17 yoshida. Qadrli bolajonlar, 3-chi bosqich savollari shuning bilan nihoyasiga yetdi. Bir necha daqiqalardan so'ng javoblaringiz natijasini e'lon qilamiz. Sevimli telekanalida bizning faxrimiz bolalar intellektual shousida ishtirok etgan barcha bolajonlarimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Qadrli bolajonlar, o'qishlaringizda omad yor bo'lsin. Yozgi ta'tilni maroqli, mazmunli o'tkazishingizga chin dildan tilakdoshmiz. Bugun esa biz ayni shu daqiqalarda Sevimli telekanali tomonidan sizlarga esdalik sovg'amiz bor. Kitoblar jamlanmasi, albatta, yozgi ta'til davomida ushbu kitoblarni mutolaa qilasiz va o'zingizga kerakli bo'lgan qimmatli ma'lumotlarga ega bo'lasiz, o'z bilimingizni oshirasiz degan umiddamiz. Marhamat, qabul qilib olasiz. Tabriklayman. Qadrli teletomoshabinlar, endi esa eng hayajonli daqiqalarga navbat yetib keldi. Biz bugungi ko'rsatuvimiz g'oliblarini e'lon qilamiz. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi dasturimizning faxrli 3-chi o'rinini qo'lga kiritgan g'olibimizni ism-shariflarini aytib o'taman. Faxriddinov Kamronbek, marhamat. Sizni chin yurakdan tabriklayman. Sizga atalgan esdalik sovg'alarimiz bor. Marhamat, qabul qilib olasiz. Sevimli telekanali tomonidan maxsus sertifikat va albatta planshet. Marhamat. Tabriklaymiz, xursandmisiz? Omad yor bo'lsin. Kamronbek, sizni 3-chi o'rin bilan tabriklaymiz. Rahmat. Hayajon bo'ldimi? Ha, albatta. Qaysi fanlarda ko'proq qiynaldingiz? Tarix fanlarida. Ha, demak, tarix fanini yaxshilab yana o'rganish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Keyin ko'rsatuvga yana kelib qolasizmi? Ha, kelaman. Ko'rsatuv haqida fikrlaringiz? Ko'rsatuv juda ajoyib ekan. Men 3-chi o'rinni oldim. Ustozlarimga katta rahmat.
Demak, sizga omad tilab qolamiz keyin ko'rsatuvlarni ko'rishguncha. Biz dasturimizning 2-chi o'rin g'olibini e'lon qilmoqchimiz. Abdumavlonova va Dilnuraxon. Marhamat. Sizni ham tabriklaymiz. G'alaba muborak bo'lsin. Sizga ham atalgan esdalik sovg'alarimiz bor. Marhamat. Sevimli telekanali tomonidan maxsus sertifikat qabul qilib olasiz va albatta mana televizor sizga taqdim etilyapti. Tabriklaymiz. Xursandmisiz? Dilnuraxon, sizni 2-chi o'rin bilan tabriklayman. Rahmat. Hayajon bo'ldimi? Hayajon bo'ldi. Qaysi fanlarda ko'proq qiynaldingiz? Biologiya fanidan ko'proq qiynaldim. 1-chi o'rin olishingizga ko'proq nima qiyinchilik tug'dirdi sizga? Hayajon. Asosiysi hayajon bo'ldi. Ha. Mayli, bo'lmasa keyin ko'rsatuvda yana kelib qolasizmi? Ha. Bo'ldi, bo'lmasa keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha, xayr. Qadrli teletomoshabinlar, eng hayajonli daqiqalar va nihoyat yetib keldi va biz cheksiz mamnuniyat ila bugungi dasturimizning mutlaq g'olibini e'lon qilmoqchimiz. Abdukarimov, Abdukarim, marhamat. Tabriklayman. G'alaba muborak bo'lsin. Mana bu statuetka sevimli telekanali nomidan marhamat qabul qilib olasiz va sizga ham mana sertifikatimiz bor sevimli telekanali nomidan va albatta qimmatbaho noutbuk faqat va faqat yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Xursandmisiz natijada? Albatta. Salomat bo'ling. Tabriklaymiz. Abdukarim, sizni 1-chi o'rin bilan tabriklaymiz. Rahmat. 1-chi o'rinni gashti qanaqa ekan? Zo'r. Zo'rmi? Hayajon bo'ldimi? Ha, bo'ldi ozroq. Qiyinchilikchi? Qiyinchiliklar ozroq. Masalan? Masalan, 1-chi yoki 2-chi bosqichlarda sal qiynalgandim, lekin o'tdim. Bilasiz, superfinalda Spark avtomobili qo'yilgan. Uni olish uchun yaxshilab tayyorlanish kerak, xo'pmi? Xo'p. Demak, superfinalda ko'rishguncha salomat bo'ling. Abdukarim, sizni chin yurakdan tabriklaymiz, chunki siz superfinalga yo'l oldingiz. Yaxshi bilamizki, superfinalda qimmatbaho bo'lgan Spark avtomobili o'ynaladi va sizga ham bugun omad tilab qolamiz o'sha superfinalda ham g'alabani qo'lga kiritishingizga. Tabriklaymiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bizning faxrimiz bolalar intellektual shou nihoyasiga yetdi. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Sevimli telekanalida qoling. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.